Navbatdagi reyd ham Navoiyda o'tkazildi. Tungi soat 22:30. Xo'sh. Kameramiz nigohi qaratilgan bu shaxslar ko'chada maqsadsiz yurganlardan. Shuningdek, nazorat tadbiri uchun biriktirilgan soha xodimlarining qonuniy talabiga bo'ysunmay, shovqin ko'tarishni sevuvchilar. Sizga oldinlik kiritamiz. Men shaxsim, biladimmi men shaxsim? Qonunni zo'r bilib ta'minlab o'tiraman men. Ko'chada maskasiz deb boshqa narsa qilib o'tirganim yo'qman. Karantin qoidasini buzib buzaman men. Hujjatlar saqlanib turibdi. Hujjatim yo'qman, yo'lni ko'tarib yurmayman men hujjat. Qayerda turasiz siz? Bizni 39da turaman. Sizga aniqlik kiritiladi. To'g'ri, karantin qoidalari biroz yengillashtirildi, lekin hali tugagani yo'q. Maqsadsiz ko'chaga chiqmaslik, jamoa bo'lib harakatlanmaslik, shuningdek himoya niqobida bo'lish zaruriy qoidalardan. Biroq shuncha vaqt o'tsa ham, bu qoidalarni mensimay, o'z bilaricha yurganlar ham uchramoqda. Qanchaniki o'tuvdik-da? Hayron qilasizlar. Yo'q, men o'zim adetda o'zgina zo'r qilgandim ishxonada. Navbatdagi manzilimiz 6-chi sonli tayanch punkti bo'ldi. Bu yerda ham yarim tunda sayrga chiqqan 6 nafar yoshlarni uchratdik. Nima maqsadda bu yerga chiqqanmiz? Тренировки мы были, потом девчата решили проводить. Посидели. Biroz vaqt o'tib yana bir holatning guvohi bo'ldik. Yashash manzili tumanlarda, biroq yarim tunda shahar hududida mast holatda birovning xonadonida bazm qilib o'tirib, so'ngra yig'lab uzr so'rash ular uchun odatiy holga aylangan shekilli. Kim tanishiz? Ismi? Doston. Familiyasi qanaqa tanishiz bular? Siz nima bilib tutib tarbiyalayapsizmi shu? Yo'q. Hech qurondan ikki barda begonacha deyilib. Shuningdek, reyd davomida soha xodimlariga qarshilik ko'rsatgan va tayanch punktlariga keltirilgan ayrim yoshlarimizning qo'l telefonlari tekshirilganda pornografik suratlar va video tasvirlar borligi aniqlandi va tegishli tartibda bayonnoma rasmiylashtirildi. Aziz Abdurasulova, Umrzoq Muhammadiyev, Markaziy studiya uchun Navoiydan tayyorlandi.